Assalomu alaykum, aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Bugun sizlar bilan birgalikda qiziqarli va noodatiy turkcha iboralar bilan tanishamiz. Ya'ni bugun sizlar bilan haqiqiy turklar gaplashadigan iboralarni o'rganamiz. Undan oldin kanalimizga obuna bo'lib qo'ying va videomizga layk bosish esingizdan chiqmasin. Hadi ya, hadi ya, rostdanmi? Nahotki? Hadi ya, bunu gerçekten yaptın mı? Rostdanmi? Buni haqiqatdan ham qildingmi? Neyse, neyse, mayli, xo'p bo'ladi. Neyse, bunu sonra konuşuruz. Mayli, bu haqda keyin gaplashamiz. Boş ver, boş ver, qo'yaver, e'tibor berma. Boş ver, önemli değil. Qo'yaver, muhim emas. Şaka yapıyorsun, şaka yapıyorsun. Hazillashyapsan. Şaka yapıyorsun, buna inanamıyorum. Hazillashyapsan, bunga ishonolmayapman. Yok artık, yo'q artık. Bo'lishi mumkin emas, voy bo'y. Yok artık, bu kadar pahalı mı? Voy bo'y, shunchalik qimmatmi? Çok komik, çok komik. Juda kulgili. Bu gerçekten çok komik. Bu haqiqatdan ham juda kulgili. Yani, yani, ya'ni demak. Yani ne demek istiyorsun? Ya'ni nima demoqchisan? Vay be, vay be, voy bo'y, vau. Vay be, manzara harika. Vau, manzara ajoyib. Aynen, aynen, xuddi shunday. Aynen ben de öyle düşünüyorum. Xuddi shunday, men ham shunday o'ylayman. Bakalım, bakalım, ko'ramiz, qani ko'raylik. Bakalım sonuç ne olacak? Ko'ramiz natija qanday bo'larkin? Nasıl yani? Nasıl yani? Qanday qilib, nima degani? Nasıl yani? Anlamadım. Qanday qilib, tushunmadim. Tamamdır. Tamamdır. Mayli, bo'ldi. Tamamdır, şimdi yaparım. Bo'ldi, hozir qilaman. Harika, harika, ajoyib. Harika, çok beğendim. Ajoyib, juda yoqdi. Fark etmez, fark etmez, farqi yo'q. Benim için fark etmez. Men uchun farqi yo'q. Üzülme, üzülme, xafa bo'lma. Üzülme, her şey düzelecek. Xafa bo'lma, hammasi yaxshi bo'ladi. Seni anlıyorum, seni anlıyorum, seni tushunaman. Seni anlıyorum, haklısın. Seni tushunaman, haqsan. Helal olsun, helal olsun, barakalla, zo'r. Helal olsun, bunu başardın. Barakalla, buni uddalading. İyi misin? İyi misin? Yaxshimisan? İyi misin? Yüzün solgun görünüyor. Yaxshimisan? Yuzing rangpar ko'rinyapti. O ish bende. O ish bende. Bu ishni menga qo'yib ber. Sen merak etme. O ish bende. Sen xavotir olma. Bu ishni menga qo'yib ber. Zaman alır. Zaman alır. Vaqt talab qiladi. Sabırlı ol. Bu biraz zaman alır. Sabrli bo'l. Bu biroz vaqt talab qiladi. Merak etme. Merak etme. Xavotir olma. Merak etme, her şey yolunda. Xavotir olma, hammasi joyida. Ne olacak yani? Ne olacak yani? Xo'sh, nima bo'ladi? Ne olacak yani? Bir çözüm buluruz. Xo'sh, nima bo'ladi? Bir yechim topamiz. Öyle mi? Öyle mi? Shundaymi? Öyle mi? Hiç duymadım. Shundaymi? Hech eshitmagan ekanman. Emin değilim. Emin değilim. Ishonchim komil emas. Emin değilim, belki yarın. Ishonchim komil emas, balki ertaga. Kendime rezil oldum. Kendime rezil oldum. Juda xijolat bo'ldim. Herkesin önünde konuşunca kendime rezil oldum. Hammani oldida gapirganda juda xijolat bo'ldim. Ne tatlı, ne tatlı. Qanchalik yoqimli. Bu kedi ne tatlı. Bu mushukcha qanchalik yoqimli. Deli misin? Deli misin? Aqldan ozdingmi? Deli misin? Böyle yapılır mı? Aqldan ozdingmi? Bunaqa qilinadimi? Anladım, anladım, tushundim. Anladım, şimdi her şey açık. Tushundim, endi hammasi tushunarli. İyi fikr, iyi fikr, yaxshi fikr. İyi fikr, buni yapalım. Yaxshi fikr, shuni qilaylik. Ne güzel, ne güzel, qanday chiroyli. Zo'r-ku, ne güzel bir hadiya. Qanday chiroyli sovg'a. Mantıqlı, mantıqlı, mantiqan to'g'ri. Bu fikr çok mantıqlı. Bu fikr juda mantiqli. Göreceğiz, göreceğiz, ko'ramiz. Göreceğiz, daha erken. Ko'ramiz, hali erta. Inshaalloh, inshaalloh, Xudo xohlasa. Inshaalloh her şey iyi olacak. Xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi. Şansıma, şansıma, omadimga, omadimga. Şansıma bugun bilet buldum. Omadimga bugun chipta topdim. Aman Allohim, aman Allohim, voy Xudoyim. Aman Allohim, bu ne böyle? Voy Xudoyim, bu nima o'zi? Sinir oldum, sinir oldum, asabim buzildi. Bu durumdan sinir oldum. Bu vaziyatdan asabim buzildi. Mahcup oldum, mahcup oldum, xijolat bo'ldim. Sana karşı mahcup oldum. Sendan xijolat bo'ldim. Bayıldım, bayıldım, juda yoqdi. Mahliyo bo'ldim. Bu elbiseye bayıldım. Bu ko'ylak menga juda yoqdi. Canım sıkıldı, canım sıkıldı. Zerikdim yoki ko'nglim siqildi. Evde oturmaktan canım sıkıldı. Uyda o'tirishdan ko'nglim siqildi. Her zaman, her zaman, har doim, her zaman yanındayım. Men har doim yoningdaman. İyi ki varsın, iyi ki varsın. Borliging yaxshi. İyi ki varsın. Çok teşekkür ederim. Borliging yaxshi, rahmat katta. Alloh rozi olsun, Alloh rozi olsun, Alloh rozi bo'lsin. Yardımın için Alloh rozi olsun. Yordaming uchun Alloh rozi bo'lsin. Pes etme, pes etme, taslim bo'lma. Pes etme, devam et. Taslim bo'lma, davom et. Umarım, umarım, umid qilamanki. Umarım her şey yoluna gider. Umid qilamanki hammasi yaxshi bo'ladi. İçim rahat, içim rahat, ko'nglim tinch. Artık içim rahat, endi ko'nglim tinch. Aqlim chiqdi, aqlim chiqdi, hayron qoldim, juda qo'rqib ketdim. Aklım çıktı, bunu nasıl yaptın? Hayron qoldim, buni qanday qilding? Ne yapayım? Ne yapayım? Nima qilay? Ne yapayım? Başka çarem yok. Nima qilay? Boshqa choram yo'q. Olur mu öyle şey? Olur mu öyle şey? Bunaqa bo'ladimi? Olur mu öyle şey? Bunu yapma. Bunaqa bo'ladimi? Buni qilma. Neden olmasın? Neden olmasın? Nega bo'lmasin? Neden olmasın? Hadi deneyelim. Nega bo'lmasin? Qani sinab ko'raylik. İyi ki tanışmışız. İyi ki tanışmışız. Yaxshi ham tanishibmiz. Seninle tanıştığıma çok mutluyum. Sen bilan tanishganimdan juda xursandman. Bugun turklarning eng qiziqarli iboralaridan 50 tasini cho'ntagingizga soldik. Endi navbat sizda. Bittasini tanlang va izohda shu ibora bilan turkcha gap tuzing. Videoni saqlab qo'ying, kerak bo'lganda yana qaytib ko'rasiz. Lingua City bilan turk tilini nafaqat o'rganamiz, balki uni tabiiy gapirishni ham o'rganamiz. Keyingi videoda ko'rishguncha sog' salomat bo'ling. Har doim sevimlilarning eng sevimlisi bo'ling.